Toshkent shahar hokimligida tadbirkorlar mahalliy va xorijiy investorlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda turar joy, ishlab chiqarish hamda shahar infratuzilmasiga oid 40 dan ortiq loyihalar ko'rib chiqildi. Uning to'liq tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Ochiq eshiklar kuni deya ataluvchi mazkur tadbirda yurtimiz va xorij tadbirkorlari ishtirok etdilar. Unda poytaxtimiz ijtimoiy hayoti, aholi bandligi va shahar obodligi borasidagi har bir loyiha sinchkovlik bilan muhokama etildi. Ushbu uchrashuv xususiy sektor vakillari tomonidan istiqbolli loyihalarni hayotga joriy etishdagi ahamiyati yuqori deya baholanmoqda. Tadbirkorlarga zamin yaratildi, hamma o'zini mana bugungi o'sha loyihasini mana shunaqa taklif bilan ko'rib chiqib, ochiqdan ochiq xolis ko'rsatib, bitta loyihasini etib yaratilgani uchun bugun juda ham xursandmiz. Biz ikkita loyiha bilan qatnashyapmiz. Bugungi katta uchrashuvda Uchtepa tumani Uyg'ur ko'chasi 481 uy manzilida joylashgan sobiq uy bozori xabaringiz bo'lsa, shu joy hozir ahvol xarob ahvolida tashlab qo'yilgan joyi shuni obod qilib, shuni taklif bilan chiqdik. Endi bitta asosiy maqsadimiz birinchi galda shahrimiz aholisini qisman bo'lsa ham o'zimiz ish o'rnimizdan yaratish, ish bilan ta'minlash asosiy maqsadimiz. Chunki bugungi loyihada bunda 500 ta yangi ish o'rni yaratdi. Mana zamonaviy ko'cha yuziga zamonaviy savdo kompleksi qurmoqchimiz. Bu yerda asosan 161 ta savdo do'koni, 4 ta ko'p qavatli uy joy joylashadi. Asosiy hududi 3,5 gektardan iborat. Loyihalarni ko'rib chiqish jarayonida uning geografik joylashuvi va kelajakka mutanosibligi hamda boshqa jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. LED chiroqlari bilan yoritilgan monitor eskizlari va yo'laklarni yoritish ustunlarining zamonaviy ko'rinishdagi mana bu loyiha ko'pchilikda qiziqish uyg'otdi. Loyihadan maqsad shahar chiroyiga ko'rk qo'shish va tashqi reklama ustunlarini zamonaviy innovatsion usulda joylashtirish, ijtimoiy sohaga yordam berish, shuningdek turizmni rivojlantirish bizning maqsadimiz. Loyihaning yangi jihati bu hammasi bitta joydan turib udalanuvchi dastur orqali boshqariladi, Wi-Fi, internet orqali boshqariladi bu narsalar. Trotuarga yoritish svetlari ham qo'yilgan. Bu ham ko'chada monitor bo'ladi, ham trotuarga yoritish svetlari bo'ladi bu yerda. Poytaxtimizning har bir tumanlari kesimida loyihalar mavjud. Ularni amalga oshirish orqali shahar aholisi va mehmonlari turmush sharoiti yaxshilanadi. Yangi ish o'rinlari yaratiladi, ishlab chiqarish obyektlari soni ortadi. Durbek Rahmonov, Husniddin Sharipov, Yoshlar.